Salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda men Ehozi. Bugungi videomizga xush kelibsiz. Bugun biz Minecraftda jonli kuchayish merimizni davom ettiramiz. Men o'tgan safar jonli kuchayishda qismini olgandim, lekin u o'chib ketibdi. To'g'rirog'i, uyimdagilar o'chib olibdi. Chiqib men tayga keluvdim va o'zimga temir full reset qilgandim. Keyin menda haligi narsalar muammosi bo'lib qolibdi, ya'ni birdaniga avtomatik o'yindan chiqayotganimdan keyin o'yinni tozalab olish rejimiga qo'yib yuboribman va ko'p narsa zaxmat bo'lmabdi. Shuning uchun men hozir shu ahvoldaman. O'tgan safargi o'yinda bo'lgan ishlar. Juda ko'p narsa bo'lmadi. Men moblar bilan kuchayish, moblarni o'ldirdim, kamon ovqatni ko'paytirdim. Temirlardan ham yaxshini qazib oldim. Joyim ham to'lib ketdi. Hamma narsadan bor qaranglar. Menda xom mol go'shti ham bor ekan. Bu temir kirga bo'lganiga bitta sakab urishim, temir qilich bo'lganiga bitta sakab urishimni o'ldiryapti. Bu yerda men loy qazuvdim. Stop, men avvalgi joyiga qaytib kelyapman. Men tagiga qarab ketishim kerak. Menda 8 ta suvay bor, it boqmasam ham bo'ladi. Obunachilar, men yaqinda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam haqida 61 ta haqiqat degan video chiqaraman. Shu videoni ko'rginglar kelsa, videoga mana men yangi chiqargan videolarimga ko'proq like yig'ib beringlar va men o'sha videoni chiqaraman. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam haqida 61 ta haqiqat. Endi fakt deb bo'lmaydi, fakt xuddi haligi narsaga aytilishga o'xshaydi. Haqiqat. Nimaga aynan haqiqat? Chunki ba'zi bir videolar yolg'on bo'lib qolyapti. Men olmos topishim kerak, lekin hozir konga vobshe tushgim kelmayapti. Chunki creeper portlashdan yarimta jon bilan tirik qoldim. Bu конечно juda ko'p Minecraftdan qo'rqitib qo'yadigan narsa. Yo'q, qanday qilib hardcore'da o'ynayapsizlar? Bitta o'lib qolsanglar, hali videoni ham dabdala chiqadi. Qanday qilib qo'rqmaslik mumkin? Men gap video olakamizda, bu hardcore'da bemalol yana qayta tirilish mumkin. Eski Minecraft o'ynachi. Gap videoda, chunki videoni dabdala chiqadi. Qolgan part qismlar chiqmay qoladi. Bizning maqsadimiz o'zi Minecraftda hech narsaga zoriqmay qolish. Ya'ni video chiqargan qo'ylar. Hech narsaga zoriqmay qolish, ya'ni ovqat desa, ovqat fermamiz ham bor. Ovqatlar pishib, mana ovqatlarimiz stak tayyor turadigan. Bironta bilan o'ldiraylik desa, foydali damlamalar ham bor. Qilich qurollarimiz ham bor. Shunaqa holatga kelish. Endi menga baribir olmos kerak, biroz konga tushamiz. O temir bo'lar. Hadi. To'qqizta o'qim bor.
Hozir obunachilar men gapirmayotganimga o'ylamanglar, просто так endi men nima ham gapirardim. Hozir nima edi? Stop. Minecraft 5 juda ko'p o'ynaganman, lekin biror marta jigarrang qo'y ko'rmaganman-da, o'zi jigarrang spawn bo'lgan. Jigarrang qo'yni birinchi marta ko'rishim obunachilar hozir. Craft 5 juda ko'p o'ynaganman, bu o'yinni ham o'ynaganman. Bu yerda qorasi chiqqan odatiy holatlarda. Mana obunachilar xohlasanglar ko'rsatishim mumkin. Steve bitta o'zim o'ynayapman, boshqa hech kim yo'q serverda mendan. O'zim ham bo'yab qo'ymaganman-da. Balki bu eski versiyali, butun eski versiyalarda chiqar. Kim bilsa kommentariyada yozib qoldirsin. Qilishlar tugayapti, yangisini yasashimga to'g'ri keladi. Pilon paysimon nima bu? Bunkermidi? Chiqish uchun ham, yumshoq chiqish uchun ham, yumshoq tushish uchun ham imkoniyat bor. Eng qiziq mana bu yerga narvon qo'ysanglar va tepasiga bunker eshigini joylashtirsanglar bo'ldi. Bo'ldi, tayyor narsa bo'lib qoladi-da. Shuni hayron qoldiryapti. Shu meni hayron qoldiryapti. Men qayg'am yasagandim. Obunachilar deganimda men va degan ma'noni anglashga gapiryapman. Men qayg'am yasaganim yoki va men qayg'am yasaganim. Gapdan keyingi va deyiladi o'sha. Obunachilar, biz endi keyingi tun jang qilamiz. Zombi moblar bilan. Xo'sh. Papa gapiradigan gapim qolmadi. Bunaqa videolarim ko'proq o'tgan safargisi ham 32 minut, ya'ni yarim soatdan chiqyapti bunaqa uzun videolar. Hozircha YouTube'da Tarkan degan o'ynab olyapman. O'zi ham bir marta ham qishloq topadim.
olmasam topganim yo'q. Ko'zimga ko'p qishlar ko'rinayotgan deb o'ylayapti. Hozirga hani qishlarda dala polizlar bo'ladi-yu. O'sha narsa deb ben ikkita taxta bilan daraxt bilan hani bunaqa cho'chib tursa. Oo. Yigirma yettita jun va o 27ta teri bilan 27ta go'sht bo'libdi. Umuman och qolmayman. Hozir muammomiz hal bo'ldi desa ham bo'ladi. Temir bo'lmay ekan, temir. Kimdan kishiga maqsad qo'yamiz. Masalan, birinchi maqsadimiz hozirda olmos topish. Keyingi maqsadimiz bo'lsa olmosni full set qilish. Hamma narsani full set. Ya'ni qilich, tapor va kirkamiz bor olmosda. O'yin hal qildi, lekin bitta ham mob yo'q. Konlar ham chuqur emas. Mana obdashlar men qora qo'yni ko'rganman, lekin natijaga aylanmaganman-da. Kulrangni ham ko'rganman. Qolyapti. Shucha ozgina to'xtatib qo'yaman videoni. Xo'sh, obunachilar mana aytganimdek kech bo'lyapti. Men moblar bilan jang qilish uchun tekis adir topib oldim. Qani ketdik tezroq. Tepaga chiqishga hozirlikdan boshqa qulay vaqt emas. Menga
Xo'sh, obunachilar mana oz qoldi. Mana bu yer yaxshi ekan. Ikkita skelet ketdi, urushamiz. Ot, unga ot. Ot boshqa skelet senga otdi. Salom. Suvayla. Naqsan bo'ladi. Nimani tashlab olsam ekan? Olsa bo'ladi. Bosh kiyimdagi suxani qarab ishladi. Qaytariq sehri. Qanaqadir darmonlar suvni tushdi. Suvga mana bu da yalmog'imiz ham. Yalmog'iz kampir yomon. O'zini o'ylab suvdaydi. Yo'q, xudoyim. Yo'qol. Qo'shing boshqa birovga ayt. Sizlardan qo'shing boshqa birovga aytsan. Deb turib bang qilasanki boshqa birovga. Hech qanaqa spam bo'lmayapti. o'n 15 ta o'q, 12 ta suvak. Qoyil menda 18-daraja. Men seni akangga ham aytdim, senga ham aytaman. Qo'shig'ing menga boshqa birovni oldiga kelib portladi. Qo'shig'ini bezbetlashi menga aytib berdi. Ke. Qilishda ham zaryad tasib qolibdi. Menimcha uxlab turib olishimizga to'g'ri keladi. Nimadir sindi. Boshqa qo'rnisli boshqa ham sindi. Seni men o'ldirishim shart emas. Yo'q. O'zim o'ldirmayman. Bo'pti, qilich sindiramiz. 1
8,5 daraja. Juda balandga ko'taryapmiz. Shu biz endi 30 gacha ham chiqishimiz kerak. O ichkari tarafdan ko'rsak ham zaryad qilmabdi. Menga temani keragi yo'q, chunki joyim to'lib toshyapti. Ichiga videoni to'xtatib turamiz. Xo'sh, obunachilar mana yo'lda ketyapti. Mana bu yerda haqiqiy molni uchratib qoldim orqada. Mana bu yerda chiqishga uranyapti. Haqiqiy tupoy. Qilicham sindi. Qilichni yangiladim. Qo'l. Hozir. Xo'sh, obunachilar, men hozir ko'p narsamni eritib oldim. Endi u yoqni davom ettiramiz. Mana qaranglar obunachilar, har rangdagi daraxt qulagan va u qo'zg'olon o'sib chiqqan. Yomg'irlarning orqasidan. O'zbeklar o'yladi. Hayotda qo'zg'olon yomg'ir bor degan gap bor edi. Bilmaydiganlarga aytib qo'ysam, qo'zg'olon yomg'ir deb aytishadi. Yomg'ir yoqqandan keyin juda tez qo'zg'olon o'sib chiqishni boshlaydi. Har bargtaydan qo'zg'olon topib olish osonroq bo'ladi. 90% holatlar yo 85% holatlarda bargtaydan qo'zg'olon yoki chekkalardan qo'zg'olon topib olasiz. Shuning uchun qo'zg'olon yomg'ir deyiladi. Hozir. Shu obunachilar ishimni tugatib keldim. Xo'sh, suv juda pastga oqib tushadi. Qilich bilan
solish kerak. Xo'sh, obunachilar, bugungi bo'lgan ishlar uchun uzr so'rayman. Bugun video yaxshi chiqmadi. Har doimgidek oddiy u yoqdan bu yoqqa yurish, ovqat to'plash, ozgina gaplashib bo'ldi xolos. Keyingi safar aniq pastga tushib olmos topamiz. Nezarga ham o'tamiz. Hammaga rahmat videoni ko'rganlarga. Videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Hamma obunachilarga rahmat. Meni obuna bo'lmasdan kuzatayotgan negerlar bo'lsa, sizlar nima obuna bo'lmayapsizlar? Shunchaki youtuberlik qilish oson deb o'ylaysizlar-da. O'zinglar youtuberlik qilib ko'rsanglar bo'lasizlar. Obunachilarim bo'lsa haqiqiy erkak, mard nishon qilishadi va bilishadi-da youtuberlik qilish qanaqaligini. Xullas, men videoni ko'rgan hammaga rahmat aytaman. Xayr.